Salam, bu ingilis tilidan ikkinchi darsimiz. Birinchi darsimizda biz ingilis tilida har qanday gaplar qanday tuzilishini o'rgangandik. Buni qisqacha takrorlab olamiz. Demak, birinchi o'zbek tilida gaplar qanday yasalishi va ingilis tilida gaplar qanday yasalishini taqqoslagandik. Misol uchun men ishga soat 9 da boraman desak, inglizlar men boramanni, ya'ni gapni asosini birinchi aytib, undan keyin qo'shimcha ma'lumotlar ixtiyoriy qo'shib ketaveradi. O ingilis tilini o'rganishga qaror qildi. O qaror qildi asos, keyin qo'shimcha ma'lumotlar. Biz avtobusda do'stlarimiz bilan Samarqand ketyapmiz. Inglizlar birinchi gapni asosi we are going, ya'ni egasi zamoni holatini aytib, keyin qo'shimcha ma'lumotlar ixtiyoriy qo'shib ketganini ko'rdik. Demak, bir so'z bilan aytganda, ingliz tilida har qanday gap tuzish qonuniyati mana shu ekraningizda ko'rib turgan qolib bo'yicha tuziladi. Birinchi asos, keyin qo'shimcha ma'lumotlar. O'tgan darsda yana bitta narsani qisqacha ko'rib ketdik. Bu ingliz tilida zamonlar. Ingliz tilida 12 ta zamon borligini ko'rdik. 4 ta o'tgan zamon, 4 ta hozirgi zamon, 4 ta kelasi zamon. Shulardan mana shu 6 tasi bu eng ko'p ishlatiladigan zamon. Mana shu 6 ta zamonni o'zi bilan biz har qanday fikrimizni tushuntira olamiz. Va bu zamonlar oddiy zamonlar deyiladi. Keyingi 6 tasi perfekt zamonlar. Bu zamonlarni tushunish ancha oson bo'ladi, agar biz mana shu 6 ta zamonni yaxshi tushunsak. Va shu zamonni o'zi bilan bemalol kundalik suhbatlarda gaplasha olamiz. Demak, birinchi qiladigan ishimiz endi mana shu bugungi mavzumiz faqat zamon bo'ladi. Mana shu 6 ta zamonni tushunish, mana shu 6 ta zamonda gap tuzish bo'ladi bugungi mavzumiz. Demak, birinchi qiladigan ishimiz bu yerda mana bu birinchi shu 6 ta zamonni jadval ko'rinishiga keltira olamiz. Demak, 2 ta o'tgan zamon, 2 ta hozirgi zamon, 2 ta kelasi zamon. Mana shu 6 ta zamonni jadval ko'rinishiga keltirdik. Demak, 2 ta o'tgan, 2 ta hozir, 2 ta kelasi yozib oldik va har bitta zamonda gaplar bor, buni bilamiz. Qo'shimcha ma'lumotlarni olib tashlasak ham bo'ladi, chunki bir tushuntirishga hech qanaqa narsa yo'q, hojat yo'q. 1 bu ega, 2 bu zamon, 3 bu holat. Endi zamon tushunishimiz uchun biz buni qolib shakliga keltira olamiz. Demak, endi zamonlarni yaxshi tushunish uchun ham xuddi o'tgan darsga o'xshab tasavvur bilan yondoshamiz. Birinchi savolim. Jarayon deganda nimani tushunasizlar? Jarayon deganda biz davom etayotgan, uzluksiz ravishda davom etayotgan, hali yakunlanmagan bir voqeani, hodisani tushunamiz. Jarayon so'zini, mana shu jarayonni qaysi belgi yaxshiroq o'zida ifodalaydi? Nuqtami yoki chiziq? Qaysi belgi jarayonni ifodalaydi? Albatta chiziq, chunki chiziqda va jarayonda umumiylik, ya'ni davomiylik bor, uzluksizlik bor. Nuqta deganda bizani xayolimizga qandaydir bir lahzalik narsa, davomiylik yo'q bo'lgan bir qandaydir natija keladi. Nuqtada davomiylik yo'q, u lahzalik. Endi xuddi mana shu ikkita tushuncha bo'yicha zamonlarni tushunishga harakat qilamiz. Birinchi jarayonlarni ko'rib chiqamiz. Men sizga hozir har bitta zamon uchun gaplayman. Xayolingizga jarayon kelsa, mana shuni o'zingiz uchun aniqlab ketaverasiz. Birinchi o'tgan zamon uchun ikkita gap aytaman. Qaysi gapni eshitganingizda jarayon kelsa, mana shuni belgilab qo'yasiz. Men borayotgan edim, men borgan edim. Qaysi gapni eshitganda xayolimizga jarayon kelyapti? Men borayotgan edim desak. Demak, o'tgan zamon jarayonni yozdik va misolimizni belgilab qo'ydik.
Hozirgi zamondan ham ikkita gap aytaman. Qaysi birini eshitganda xayolimizga jarayon keladi? Men har kuni boraman, men hozir boryapman. Qaysi birini eshitganda xayolimizga jarayon kelyapti? Demak, hozir boryapman deganda. Chunki hozir boryapman deganda davomiylik bor, hali tugallanmagan. Demak, buni ham belgilab qo'yamiz, jarayon. Va misolimizni yozib qo'yamiz. Kelasi zamondan ham ikkita misol aytaman. Men borayotgan bo'laman. Men ertaga boraman. Albatta, men borayotgan bo'laman. Bu davomiylik. Demak, buni ham yozib qo'ydik. Endi nuqta. Nuqtada borayotganimizdek, jarayondan ancha farq qiladi. Unda nimadir yakun tugallanganlik bor. Unda davomiylik yo'q nuqtada. Demak, xuddi shu bo'yicha o'tgan zamonda shunday gapiringki, allaqachon tugallanganligi, bir marta bo'lib o'tib ketganligi kelsin. Mana shu borish, mana shu gapni shunday o'zgartirib o'tgan zamonda ayting, xayolimizga tugallanganlik, bir marta bo'lib o'tib ketganlik kelsin. Men borgan edim deymiz. Demak, hozirgi zamonda mana shu men boryapman, shunday o'zgartirib aytingki, xayolimizga har kuni takrorlanish kelsin. Men atayin mana shu belgini qo'yganman. Masalan, takror, bir kuni o'sha hodisa bo'ladi, bir kun bo'lmaydi, qancha vaqtdan keyin yana o'sha voqea sodir bo'ladi, yana bo'lmaydi. Ya'ni takrorlanish. Nima deymiz bu yerda? Men boraman deymiz. Ya'ni har kuni boraman, har bir ma'lum bir vaqtda boraman. Bir kun boramiz, qancha vaqt bormaymiz, keyin yana boramiz. Ya'ni takrorlanish xayolimizga keladi. Endi shunday gapiring, kelasi zamonda bir marta bo'lish, kelasi zamonda natija kelsin xayolimizga. Men boraman deymiz bunda. Men ertaga boraman desak, xayolimizga kelasi zamon keladi. E'tibor bering, bu mana shu hozirgi zamonda va kelasi zamonda ikkala gap o'xshash bo'lib qoldi. Bu o'zbek tilini o'ziga xosligi. Faqat o'zbek tilida bu ikkala gap bir xil. Lekin ingliz tilida har bitta bu yerda o'zini signali bor, kelasi zamonda o'zini signali bor. Ingliz tilida ikkalasi bir xil emas. O'zbek tilida biz ko'pincha vaziyatga qarab, masalan, men har kuni boraman desa, hozirgi zamon tushunamiz, men ertaga boraman desa, kelasi zamon tushunamiz. Ya'ni vaziyatga qarab biz tushunib ketamiz qaysi zamon nazarda tutilayotganligini. Yaxshi. Endi videoni pauza qiling. Va haqiqatan mana shu misollar shu yuqoridagi tasavvurlarni beryaptimi? O'zingiz bir tasavvur qilishga harakat qiling. Demak, keling endi boshqa so'zlar bilan yaxshiroq tasavvurga ega bo'lishni boshqa so'zlar bilan ko'ramiz. Yozish. Yozish so'zidan shunday gap tuzingki, xayolimizga o'tgan zamon jarayon kelsin. Men yozayotgan edim deymiz, shundaymi? Men yozayotgan edim desak, o'tgan zamonda biz yozib turganligimiz kerak, ya'ni davom etayotgan voqea kerak, faqat o'tgan zamonda. Men yozayotgan edim. Endi shunda gapiring, allaqachon tugallanib o'tib ketganligi, ya'ni yakuniy natijasi kelsin. Men yozgan edim deymiz. Endi mana shu ikkalasini solishtirsangiz, men yozayotgan edim bilan men yozgan edimni yaqqol seziladi qaysi biri qanaqa tasavvur berayotganligi. Davom etamiz. Hozirgi zamon jarayon. Hozirgi zamonda davomiylik kelsin xayolimizga. Men yozayapman deymiz. Takrorlanish bo'lsa, har kun takrorlanib tursin. Men yozaman. Kelasi zamonda davomiylik bo'lsin. Shunday gapiring, kelasi zamonda o'sha yozib turishingiz, yozib turgan holatingiz kelsin xayolimizga. Men yozayotgan bo'laman deymiz, shundaymi? Men yozayotgan bo'laman. Kelasi zamonda davomiylik. Keyingisi. Shunchaki reja, kelasi zamonda qilishingiz nazar tutilsa. Men yozaman deymiz. Endi menimcha yaxshiroq tushundingiz. Endi yugurish so'zi bilan sizni o'zingiz mustaqil
o'zbek tilida gap turishga harakat qiling mana shu zamonlarga. Videoni pauza qiling va keyin birgalikda tekshiramiz. Boshlang. Demak, yugurish o'tgan zamonda davomiylik. Men yugurayotgan edim deymiz. Rostdan agar tasavvur ko'rsak, men yugurayotgan edim deganimizda o'tgan zamonda yugurib turgan holat keladi ko'z oldimizga. Yugurayotgan edim, davomiylik. Tugallanganlik, bir marta bo'lib o'tib ketganlik bo'lsa, men yugurgandim yoki men yugurdim deymiz. Ikkalasining farqi sezilib turibdi agar ikkalasini birdan kuzatsangiz. Hozirgi zamonda davomiylik. Men yugurayapman. Hozir davom etyapti. Har kuni yugurib turishingizni aytsangiz, men yuguraman deysiz. Kelasi zamonda davomiylik. Men yugurayotgan bo'laman. Misol uchun, men ertaga 8 da yugurayotgan bo'laman desangiz, yaxshiroq tasavvur qilasiz. Ya'ni ertaga 8 bo'lganda siz yugurib turgan, o'sha jarayon davom etib turgan bo'ladi. Endi reja sifatida kelasi zamonda aytsangiz, qanday aytasiz? Men yuguraman deysiz. Men yuguraman deganda, ertaga yuguraman, indinga yuguraman deganda, mana shu tasavvur xayolingizga keladi. Kelasi zamonda bo'lishi. Gaplashish. Gaplashishga ham o'zingiz bir mustaqil harakat qilib ko'ring. Endi bu safar ekranga qaramang. O'zingiz mana shu oltita zamonda o'zingiz mustaqil aytishga harakat qilib ko'ring. Demak, men gaplashayotgan edim o'tgan zamon davomiylik. Men gaplashgan edim o'tgan zamonda nuqta, lahzalik ish, tugallanganlik. Hozirgi zamon davomiylik, jarayon. Men gaplashayapman. Har kuni yoki har qanchadir vaqt takrorlanib tursa, men gaplashaman deymiz. Keyingisi, men gaplashayotgan bo'laman va men gaplashaman. Yana bir qarab chiqing. Haqiqatan ham mana shu gaplar shu tasavvurlarni uyg'otayaptimi? Demak, endi sizga ko'p gaplar beraman. Mana shu gaplarni o'ziga mos zamonlarga qo'yib chiqamiz. Demak, ular o'qishayotgan bo'ladi. Qaysi zamon xayolimizga keladi? Shu eshitganimiz bilan qaysi zamon xayolimizga keladi? Ular o'qishayotgan bo'ladi. Albatta kelasi zamon, to'g'rimi? Endi ikkinchi qiladigan ishimiz kelasi zamonligini aniqladik. Endi jarayonmi yoki nuqtaligini nima aniqlashimiz kerak? Jarayon xayolimizga kelyaptimi yoki nuqtami? Albatta uzluksizlik bor, to'g'rimi? Ular o'qishayotgan bo'ladi desak, jarayon bor. Xayolimizga jarayon kelyapti. Demak, kelasi zamon jarayon. Mana o'za o'rnak qo'ydik. Ular o'qishayotgan bo'ladi. Keyingisi. Shahnoza dars o'tyapti. Birdan qaysi zamon? Hozirgi zamon xayolimizga kelyapti va albatta jarayon bor, to'g'rimi? O'tyapti, davomiylik bor. Demak, buni ham o'zining zamoniga qo'ydik. Keyingisi, u hozir Toshkentda. Bunda ham xayolimizga hozirgi zamon kelyapti va uni Toshkentdaligi uzluksiz u davomiy Toshkentda bo'lib turibdi hozir. Demak, buni ham hozirgi zamon jarayonga qo'yamiz. Men bu kinoni ko'rgandim. Zaman o'tgan. Endi jarayonmi yoki nuqtami? Ko'rgandim bo'lsa. Aniq bu yerda jarayonlik sezilmayapti. Demak, nuqta, ya'ni natija, yakuniylik bor-da, tugallanganlik. Men bu kinoni ko'rgandim. Yozib qo'ydik. Biz o'qishga tayyorlanayotgan edik. Bu yerda o'tgan zaman. Endi aniqlashimiz kerak, jarayonmi yoki nuqtami? Albatta jarayon davomiylik sezilib turib, tayyorlanayotgan edik deb. Demak, o'tgan zaman jarayon. E'tibor beryapsiz, zamonni aniq ajratish uchun ikkita savolga javob beryapmiz. Birinchisi, umuman olganda, mana shu 3 ta zamondan qaysi biriga kiradi? O'tgangami, hozirgami, kelasigami? Ikkinchi savolimiz, jarayongami yoki nuqtaga kiradimi bular? Mana shuna qilib, juda ham oson va aniq ajrata olish mumkin. Demak, ikkinchi qatorda ham hozir birgalikda qilamiz. Keyingi uchinchi qatorni o'zi mustaqil bajarasiz. Biz qachon ko'rishamiz?
biz qachon ko'rishamiz deganda, misol uchun do'stingizga aytsangiz, biz qachon ko'rishamiz desangiz, siz aniq kelasi zamon nazarda tutasiz. Endi kelasi zamonligini aniqladik. Davomiymi yoki qanday natijami bu? Biz qachon ko'rishamiz? Bu yerda davomiylik yo'q. Demak, nuqta biz qachon ko'rishamiz? Kelasi zamonda. Sen qayerda ishlaysan deganda, hozirgi zamon va takrorlanish bor. Agar e'tibor bersangiz, qayerda ishlaysan? Umuman olganda qayerda ishlaysan? Har kuni qayerda ishlaysan yoki har kuni qayerga ishga borasan yoki umuman olganda qayerda ishlaysan? Buni, demak, hozirgi zamon takrorlanishiga yozdik. Men ovqatlanayotgan edim. Birinchi savol. O'tgan zamon. Ikkinchi savolga javob. Jarayon. Ovqatlanayotgan edim. O'tgan zamon jarayonga yozdik. Uchinchisi. Sen unga pochta yuborganding. Qaysi zamon? O'tgan zamon, jarayonmi, nuqtami? Nuqta. Chunki bu yerda jarayon yo'q va natija, tugallanganlik bor. Sen unga pochta yuborganding. Yozib qo'ydik. U ishini kecha tugatdi. Bu yerda ham kecha tugatdi. O'tgan zamonlik bilinib turibdi va aniq jarayon emas bu. Bu yerda natija, ya'ni lahzalik bir tugallanganlik bor. Bu ishini kecha tugatdi. Demak, o'tgan zamon nuqtaga yozdik. Endi 3-chi mana shu qatorni, bitta qatorni o'zingiz xuddi hozirgi yondoshganimizdagi aniqlab belgilab chiqing. Keyin birga tekshiramiz. Yaxshi. Demak, talabalar 7-da uyg'onishadi bu yerda. Kelasi zamon deb qarasak ham bo'ladi aslida. Kelasi zamon nuqta deb qarasak ham bo'ladi agar ertani nazarda tutsak. Ertaga talabalar 7-da uyg'onishadi demoqchi bo'lsak. Agar talabalar umuman olganda 7-da uyg'onishadi, ya'ni har kuni 7-da uyg'onishadi desak, hozirgi zamon takrorlanishga kiradi. Endi bu vaziyatda takrorlanish nazarda tutilgan, shuning uchun hozirgi zamon takrorlanishga yozdim. U qizini bog'chaga olib ketayotgan bo'ladi. Aha. Kelasi zamon jarayonga mos tushib turibdi, chunki kelasi zamon va davomiylik bor. Yozdik. U bugun ishga bormaydi. Kelasi zamon nazar tutilyapti, chunki bugun ishga bormaydi, ya'ni hali oldinda bugun. Va bu yerda jarayon yo'q, demak, kelasi zamon mana bu nuqtaga yozib qo'yamiz. U bugun ishga bormaydi. Mening ishim soat 8 da boshlanadi. Demak, ish har kuni boshlanadi. Mantiq. Va hozirgi zamonda gapirilyapti. Demak, hozirgi zamonda takrorlanish. Bunga yozib qo'yamiz. Mening ishim soat 8 da boshlanadi. Oxir qatorda ham harakat qilinglar, ekranni pauza qilinglar. Birgalikda tekshiramiz. Yaxshi. Demak, birinchisi, ular Sergeliga ketayotgan edi. O'tgan zamon jarayon bo'ldi. Ular Telegramda gaplashadi. Umumoda olganda gaplashadi, ya'ni har kuni gaplashadi, har qanchadir vaqtda gaplashtiradi. Bu hozirgi zamon takrorlanishga kirdi. Men yugurayotgan bo'laman. Yugurayotgan bo'laman. Kelasi zamon jarayon. Yozib qo'ydik. Samarqanddan mehmonlar kelishyapti. Hozirgi zamon va u davom etyapti. Hozir kelishadi, hozir ular yo'lda. Hozirgi zamon jarayon. Yozib qo'ydik. Buni yaxshilab yana bir takrorlaysizlar. Bu videoni 2-3 marta ko'rishlaringiz kerak. Undan keyin daftarlaringizga yozib qo'yishingiz kerak. Bu juda ham muhim. Yani yozganda ham ancha narsa tushunarli bo'ladi. Davom etamiz. Endi bitta gap bilan, bitta gap misolida har bitta zamonni signal so'zini ko'rib chiqamiz ingliz tilida. Xo'sh. Mana shu so'zlar bilan har bitta zamonni ko'rib ingliz tilida gap tuzib ko'ramiz. Demak, qanday gap tuzish kerakligini bilamiz. Ya'ni birinchi asos aytilishi kerak. Hozir hamma asoslar zamonlarga yozilgan. Bu
formulamızı qolib sifatida yozamiz. Mana yozdik. Asos, ega, zaman, holat, qo'shimcha ma'lumotlar bu yerga yoziladi. Endi biz ishlayotgan edik. E'tibor beryapsizlar, yotgan degan qo'shimchani eshitganimizdan keyingina bizni tasavvurimizda o'tgan zamon jarayon uyg'onyapti. Agar biz mana shu yot yoki gan degan qo'shimchalarni eshitmasak, bizni xayolimizga o'tgan zamon jarayon kelmaydi. Ingizlarda ham xuddi shunday signal borki, o'sha signalni eshitgandan keyingina ularni xayoliga o'tgan zamon jarayon keladi. Va bu was were. Agar ingizlar was were ni eshitsagina ularni xayoliga, ularning tasavvuriga o'tgan zamon jarayon keladi. Demak, undan keyin hamma jarayonlar, jarayon zamonlarini gapirmoqchi bo'lsangiz, fe'lni oxiriga eng qo'shimchasini qo'shish kerak. O'tgan zaman jarayonida ham, hozirgi zaman jarayonida ham, kelasi zaman jarayonida ham. Buni hozir amaliy ko'ramiz, hamma tushunarli bo'ladi. Xo'sh, birinchi gapimizni tuzamiz. Biz ishlayotgan edik. Gap negasi nima edi? Biz. Bizni yozdik. Zaman nima edi? Was were dedik. Mana were yozdik. Ko'plikka were ishlatiladi. Bu vaqtda yana to'xtalamiz. We were. Endi working. Work. Ing. Mana ing qo'shimchasini qo'shdik. Yana bir narsa, mana bu yerda e'tibor beryapsiz. Mana work, worked, worked. Ingliz tilida har bitta fe'lni 3 xil ko'rinishi bor. O'zbek tilida unaqa xususiyat yo'q. Qanaqa fe'l bo'lsa, o'shandayligicha qanaqa zamon bo'lsa ham, xuddi o'shanda ishlatiladi, lekin ingliz tilida boshqacha. Ingliz tilida, misol uchun, ishlash degani work bo'lsa, worked ham ishlash, worked ham ishlash. 3 xil ko'rinishi bor. Mana bu tepasida turgan verb 2, ya'ni v 2 bu fe'lni ikkinchi shakli degani. Ya'ni work fe'l ni ikkinchi ko'rinishi. Bu uchinchi ko'rinishi. Biz faqat fe'lni birinchi ko'rinishi va ikkinchi ko'rinishi bilan ishlaymiz. Buni amaliy juda ko'p ko'ramiz, bu juda ham tushunarli bo'ladi. Hozircha bunga ko'p to'xtalmaylik, zamonda ko'p chiqamiz. Demak, ko'rdik. Demak, biz ishlayotgan edik. O'tgan zamon jarayon ingilizlar tasavvuriga kelish uchun was were the is kerak ekan. Undan keyin hamma jarayonlarga eng qo'shimchalar qo'shilish kerak ekan. Demak, ingliz tilida gap tuzdik. We were working. Mana ko'ryapsiz, eng qo'shimchasi qo'shilyapti. Buni ing deydi. Endi bu yerga xohlagancha qo'shimcha qo'shib ketish mumkin. Misol uchun at home, uyda, with friends, do'stlarimiz bilan. Bu yog'i juda oson. Lug'at yodlash bilan o'rganiladigan narsa. Eng asosiysi, biz hozir asosni va zamonni yaxshi tushunishimiz kerak. Keyingisi, biz ishlagan edik. Biz ishlagan edik deganda ham ma'lum bir qo'shimchalar eshitgandan keyingina bizni tasavvurimizga o'tgan zamonda o'sha nuqta kelyapti. Inglizlarda o'sha tasavvurda deb beradi. Ingizlar qachonki gapda did borligini bilsagina o'tgan zamonda nuqta xayoliga keladi. Lekin did mana xiraq qo'yganman, bu ko'rinmaydi degan. Gapda u ko'rinmaydi. Uni borligini fe'lni ikkinchi shakli bildiradi. Mana worked. Keling gapda ko'ramiz. Demak, biz ishlagan edik. Gap negasi? We. Zamonni qo'yamiz. Did. Lekin ko'rinmaydi dedik, mana aytilmaydi ham. Undan keyin fe'lni ikkinchi shakli qo'yildi. We worked. Menimcha hozir tushunarli bo'ldi. Buni yana juda ko'p misollar bilan ko'ramiz. Xavotirga umuman o'rin yo'q. Davom etamiz. Biz ishlayapmiz. Mana bu yerda ham yap degan qo'shimcha bizga hozirgi zamon jarayonini tasavvurini berdi. Inglizda mana shu tasavvurga ega bo'lishing gapda am is are ni eshitishi kerak. Gap tuzib ko'ramiz. Biz ishlayapmiz. Gap negasi? Biz mana we yozdik. Zamonni qo'yamiz. Are working. Work ing. Ko'ryapsan? Ing qo'shimchasi qo'shildi.
We are working. Biz işləyəbimiz deyən ikən. Devam etəmiz. Biz işləyəmiz. Bana. Kuryapsız. Təkrarlanış. Biz işləyəmiz. Umum olgəndə biz işləyəmiz. Hər günü mü işləyəmiz. Yani hər malum müddətdə işləb duramız. Təkrarlanış. Bu ördəyəm. Malum bir qoşunca qoşulgan ki, bizni tasavvurimizga har kuni takrorlanish o'sha tasavvuri uyg'onyapti. Inglizlar mana shu tasavvurga ega bo'lish uchun gapda do, does borligini bilishi kerak. Bu yerda men xira qilib qo'yganman. Bu degani gapda ko'rinmaydi degani, aytilmay ketiladi degani. Gap tuzib ko'ramiz. We mana gap degasi biz. Do ko'rinmaydi. Work. We work. Biz ishlaymiz degan ekan. Xo'sh. Mana fe'lni ikkinchi shakli faqat bitta joyda ishlatiladi. Faqat mana shu zamondagina ishlatiladi. Qolgan 5 ta zamonda bunda va mana bu 4 talasida faqat fe'lni birinchi shakli ishlatiladi. Shu sababli hammasiga fe'lni birinchi shakli deb yozib chiqmaganman. Ya'ni bu yerga verb 1 deb yozmaganimning sababi shu. Ortiqcha chalg'itish bo'lmasin deganman. Davom etamiz. Biz ishlayotgan bo'lamiz. Bu yerda bo'lmoq fe'li bor. Be degan. Buni oldindan bilsangiz kerak. Biz ishlayotgan bo'lamiz. Bu tasavvurni berishi inglizlar will be. Ne gapda eshitish kerak. Mana be degani bo'lmoq degani. Bo'lamiz. Demak, gap tuzib ko'radigan bo'lsak, biz we signal so'zlar qo'ydik. Will be working. Mana o'sha jarayonga eng qo'shilyapti yana. Oxirgisi biz ishlaymiz. Bu zamonni shunchaki will anglatadi. Hammasi juda ham sodda. Gap tuzadigan bo'lsak, we will work. We will work degani biz ishlaymiz degani. E'tibor beryapsiz? Mana o'zbek tilida biz ishlaymiz, biz ishlaymiz bir xil, lekin ikki xil ma'no ajratadi, ikki xil ma'noni bildiradi vaziyatga qarab biz ishlaymiz deb. Har kuni ishlashimiz nazar tutishimiz mumkin. Biz ishlaymiz deb ertaga ishlashimiz nazar tutishimiz mumkin. Endi ingliz tilida ikkalasi ko'ryapsiz, ikki xil signal. Shu sababdan ingliz tilida muammo bo'lmaydi, hech qanaqa chalkashish bo'lmaydi, ikkalasini adashtirib yuborish iloji yo'q. Bu videoni 1-2 marta ko'rishingiz kerak, aynan mana shu joylarni qayta-qayta ko'rishingiz kerak. Bu juda ham muhim zamonni yaxshi tushunish uchun. Demak, davom etamiz. Endi demak ko'rdik, was were, did ko'rinmas ekan, fe'l ikkinchi shakli qo'llanilar ekan, am is are, do does, will be, will. Bu zamon signallari. Mana shu signallargina zamonni ajrata olishga yordam beradi. Endi 3-ta gap bilan hammasini ko'rib chiqamiz. Ishlash, chizish, sotib olish. Mana 3 xil shaklni yozganman. Mana work, worked, worked buni hozir ko'rdik, yana qayta ko'ramiz. Chizish, draw, drew, drawn. Sotib olish, buy, bought, bought. Bu fe'lni 3-chi shaklini xira qilgan sababi bu anchagacha bizaga kerak bo'lmaydi. Bizaga hozircha bu umuman keragi yo'q. Biz faqat mana shu ikkalasi bilan ishlaymiz. Mana shu 3-ta fe'lga o'zbek tilida gap yozamiz, ingliz tilida gap yozamiz, shunday qilib yaxshiroq tushunib olamiz. Bu yerda he, she, it, u degani, we biz degani, I men degani. Demak boshladik. Biz ishlayotgan edik. We were working. E'tibor beryapsiz? Ega, zamon, holat. Mana eng qo'shilyapti. Keyingisi. Biz ishlagan edik. Ega, we. Mana boya aytganimizdek did ko'rinmayapti va fe'lni ikkinchi shakli qo'yildi mana. Worked. We worked. Biz ishlagan edik. Ko'ryapsiz? Deb aytilmaydi, yozilmaydi, eshitilmaydi.
Biz ishlayapmiz. Mana signal siz MSR. Demek we are working. Iyani o'rniga, zamonni o'rniga, holatni o'rniga qo'ydik. Va albatta eng qo'shilyapti. Biz ishlaymiz. Takrorlanish. We work. E'tibor beryapsiz? Yana do does ko'rinmayapti va fe'lni birinchi shaklini qo'ydik. Biz ishlayotgan bo'lamiz. We will be working. Hammasi oddiy tartib bo'yicha ketyapti. Ega, we, keyin signal so'zlar will be, undan keyin work va ing qo'shimchasi, ya'ni ing qo'shimchasi qo'shilgan. We will be working. Biz ishlayotgan bo'lamiz. Biz ishlaymiz kelasi zamonda. Oddiy we will work. Ega zamon holat. Endi chizish. Chizish u chizayotgan edi. Ingliz tilida o'zlaringiz aytinglar, men bilan birga tekshirib ketaverasizlar. Birinchi o'zingiz mustaqil harakat qilib ko'ring. He was drawing. Egani qo'ydik, zamonni qo'ydik, i holatni qo'ydik. Eng qo'shimchasini qo'shdik. Dalishi. U chizgan edi. Aha. He drew. Ko'ryapsiz? Egani qo'ydik. Mana zamonni hisobga oldik va u ko'rinmadi va fe'lni ikkinchi shaklini qo'ydik. Drew. U chizgan edi. Uchinchisi. U chizyapti. O'zingiz mustaqil harakat qiling, keyin men bilan birga tekshiring. Yaxshi. He is drawn. He u ega is birlikka ishlatiladi mana zamon signali. Undan keyin drawing holat. Eng qo'shimchasi qo'shiladi. Am qachon ishlatilishi, is qachon ishlatilishi, are qachon ishlatilishlarini alohida yaxshilab tushuna olamiz. Hozirgi darsdan maqsadimiz faqat zamonni tushunish. Faqat zamonni yaxshilab tushuna olish. Misol uchun do qachon ishlatilishi, does qachon ishlatilishlariga aloqador bo'lgan savollar bilan keyingi darslarda amaliy mashqlar bilan yaxshilab tushunib olamiz. Hozirgi darsdan maqsad faqat zamonni yaxshilab o'rganish, zamon haqida tasavvurga ega bo'lish. Menimcha hammasi tushunarli bo'lyapti va videoni yana qayta-qayta ko'rsangiz yanada yaxshiroq tushunarli bo'ladi. Albatta, yozishingiz kerak daftarga. Davom etamiz. U chizadi. Takrorlanish. Demak, he draws. Mana aytdik. Egani aytdik. U zamon ko'rinmayapti mana. Do does va does ko'rinmayapti va s oxiriga qo'shilyapti. Bu haqida ham keyingi darsimizda yaxshilab to'xtalamiz. Hozircha mana ega hisobga olindi, zamon hisobga olindi, ko'rinmadi, keyin holat aytildi. Davom etamiz. U chizayotgan bo'ladi. O'zingiz mustaqil harakat qiling. He will be drawn. Ega, zamon, holat. Eng qo'shimchasi qo'shiladi. U chizadi. He will draw. Endi pauza qilib, videoni to'xtatib, uchinchiga sotib olishga men bilan mana men degan so'z bilan qatnashtirib gap tuzing. Keyin birgalikda tekshiramiz. O'zbek tilidagi 6 zamonda ham va ingliz tilidagi tarjimasini ham o'zingiz qilishingiz kerak. Videoni to'xtatib, o'zingiz mustaqil bajaring. Yaxshi, demak, birgalikda ko'rib chiqamiz. Men sotib olayotgan edim. O'tgan zamon jarayon va ingliz tilida
I was buying. Mana egani, zamonni, holatni o'zini o'rgan qo'ydik. Keyingisi. Men sotib olgan edim. O'tgan zamon nuqta. Ya'ni jarayon yo'q, natija tugallanganlik kelyapti. I bought. Ko'rasiz, egani hisobga oldik, zamonni hisobga oldik, mana ko'rinmayapti va fe'lni ikkinchi shaklini qo'ydik. Mana bought. Bought. Men sotib olayapman. Hozirgi zamon davom edik jarayon. Bu yerda I am buying. Ega zamon holat. Eng qo'shilayotganiga e'tibor bering. Men sotib olaman. Takrorlanish. Bu ma'noda har kuni yoki har qancha vaqtda takrorlanish. I buy. Yana o'sha. Ega. Ega zamonni hisobga oldik va u zamon ko'rinmayapti. Aytilmaydi ham va holat. Buy. I buy. Men sotib olayotgan bo'laman. I will be buying. Men sotib olaman. I will buy. Har birtasini yana qayta-qayta ko'rib chiqishingiz kerak. Keyingi darsida faqat amaliy dars bo'ladi. Hech qanaqa savolga o'rin qolmaydi. Demak, bugungi darsda xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ikkita narsani ko'rib chiqdik. Asosni va zamonni. Va gap to'g'ri tuzilishi uchun mana shu ikkita narsa kerak. Siz agar gapning asosini bilsangiz va zamonni to'g'ri topsangiz, siz ingliz tilida bemalol har qanday gap tusa olasiz. Albatta, lug'at bilan alohida shug'ullanishingiz kerak. Lug'at masalasi bo'yicha ham keyingi darsda yaxshilab to'xtalamiz. Demak, asos va zamonni yaxshi bilishimiz kerak ekan, gapni to'g'ri tuzish. Bu nima degani? Asos nimaligini bilamiz. Mana ko'rib turgansiz, asos va asos ega zamon holatdan tashkil topgan va gapimiz to'g'ri bo'lishi uchun asosni to'g'ri topishimiz kerak va zamonni yaxshilab ajrata olishimiz kerak. Zamon deganda, menimcha bilib turibsizlar, mana shu zamonni signallarini nazarda tutyapmiz. Was, were, did, am, is, are, do, does, will. Hozirgina o'rgandik buni. Demak, bu videoni yana kamida 3 marta ko'rish kerak. Agar qaysidir jihatlarini tushunmagan bo'lsangiz, o'zingiz tanishlaringiz bilan birga ko'ring. Yoki ingliz tilini oldindan yaxshiroq bilgan odamlardan so'rang. Keyingi 3-chi darsimizda faqat to'g'ridan-to'g'ri amaliy dars bo'ladi va to'g'ridan-to'g'ri ingliz tilida gap tuzishni o'rganamiz. Va 3-chi darsimizda sizlarda savol bo'lishi mumkin, talaffuzni qanday o'rganamiz, so'zlarni o'qilishini qanday o'rganamiz, lug'atlarni bilmayman-ku degan savollar bor. Mana shu 3-chi dars o'zida mana shu hamma savollarga javob topasiz va amaliy o'zingizda birinchi ingliz tilida gaplarni tuzasiz va juda ham osonlik bilan. E'tibor uchun rahmat. Keyingi darsda hammasini yana yaxshilab o'rganamiz.